Assalomu alaykum yurtdoshlar, Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi agrotexnika do'konimizda har xil turdagi matobrugarimiz bor. Bugun mana Zubr 195 yangi variantda chiqqanini bitta avzo qilib o'tamiz. Bundan oldin manzilimizni tushuntirib o'tamiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani, mana Sharsabz, mana bu yerda Sharsabzdan kelish, bu yerdan Yakkabog'dan borish. Xo'p, o'sha M trassa yo'lida mana Prezident maktabi bor. Yonida radar bor, ehtiyot bo'lasizlar. O'sha ro'parasida Yusuf moto do'konimizda bor. Hop, mana 195 moto blogimiz, Zubr moto blogimizda yig'ilmoqda. Shogirdlarimizda mana yig'ish bilan borib, bu yangi dizaynda chiqqan Zubr 195 motor. Hop, yangi dizaynda degani, bunda 195 motor degan qo'shimcha dinam bor, mana ko'rib turganingizdek. Hop. Mana. Bu 196 11.00 da qo'shimcha dinam bor. I yana plus tomoni orqasida sidinasi ham bor. Sidinlari bor. Xo'p, buni narxi $1300. Bizda 16 million shu atroflar bo'lib qoladi. Mana 14 ot kuchi, 2300 oborot, 145 kg motor. Bular yangi dizaynda, yangicha ko'rinishda kelyapti. Bemalol telefon qilaverasizlar. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Optimda xizmat qilib beraveramiz. Yig'ilgan, tayyor, ishlatib, ko'rsatib, tushuntirib beramiz.